Mana buni nasib bo'lsa asta-asta qilyapman. Mana akkumulyatori charchagandi, yangi akkumulyator olib kelib qo'ydim. Arqa balon ham charchagan edi. Bitta yangi balon olib keldim. Bu ham 400 ming ekan. Spidometr, buni taxometr ishlaysizda, spidometr ishlamaysiz. Spidometrda ishlatayotgan qilaman. Nasib bo'lsa motorda krepleniyalarini bir man bilan boshqatdan qilaman, singan ekan. Mana hozir yaxta pilla ha qanday olgan? Qizitganim ham yo'q, boshqa ham qilganim yo'q. Mana nasib bo'lsa chotki bo'ladi. Mana bular o'ylantiryapti-da. Bularni shpaklyovka qilib, boshqotadan sepib, nakleyka, pakleyka qilsammikan? Ha, oldi kriloni ham tankni krilosini tushadimi deb olib keluvdim. Bu ham tushmadi. Boshqa krilo, mana bunga o'xshagan krilo olib kelib qo'yaman-da endi. Temirli. Oldiga krilo qo'ymasangiz ham bo'ladi, lekin suvdan o'tgan pilla bitgacha uchayapti-da, mana aradan suv. O'shanga bir anaqa qilaman. Shu asosda buni did bilan qilib chiqamiz-da.